Og'zing sasib ketibdi demang. Uning o'rniga adabiy qilib aytmoqchi bo'lsangiz, nafasingiz bugunning og'ir xotirasini o'zida ko'tarib yuribdi. Nafasingizni ozgina muddati o'tib qolibdi. Oxirgi marta sichqon tamada qilganga o'xshamoqdasiz. Iltimos, nafas oling, lekin chiqarmang. Yo san nafas ol, yo man nafas. Og'zingizdagi hojatxonaga kirsam maylimi? Dimog'ingizdan biroz kanalizatsiya hidida ufurmoqda. Ichingizda bir mitti kuchuk vafot etdimi? Mavlono. Nafasingiz meni u dunyoga ketkazmoqda. Nafas. Og'zingdan kelayotgan hid bu dunyoni hidi emas. Nafasingizda kognitiv kechyapti. Tish cho'tkangiz tishlaringizni sog'inibdi. Og'zingizdan chiqayotgan mushukning ifori ko'zimga biroz qiladi.